Yili 96 BMW emas, mana. Yurgani 300 km. 300 km yurgan ekan. Mersi yondosh ekan mana. Turti diskalar holati o'ta zo'r. Sizlar bilan hozir salon holatiga keladigan bo'lsak, salon holatlari o'ta tiniq holatda, mana rullarigacha hamma yo'g'i ishlaydi. Buni ham avograflari bor orqada, mana bu ham полный тонировка, lyuklari bor. Mana чехол polilari ham zo'ridan taqilib, mana eshiklari, обшивка holatlari, torpeda holatlari zo'r. Aynalariga тонировка lar tortilib qo'yilgan. Uni oldi qismlari BMW minadigan akalarimizga ekan. O'ta zo'r holatda mana. Gapirib beraymi, uka, berasanmi? Yo'q, a. Yoqilg'isi qanaqa aka bunisi? Benzinmi bu ham? Kraskasi bu ham chaqa chiqar. Chaqa chuqaga yo'q, lekin bu jicha petno bor, bir g'alishdan ikkita xolos. Nechi pul deyapsiz endi bunisini? Buni 10 mingdan o'tib beramiz. Yo'q, nomeringizni mashina 33lik. 178 0071. Orada Mercedes inomarkamiz kraskasi chaqa chuqa bor deyapti. Yili 2002. Salon holatlari полный, yana inomarka sidinalar mana girovka bo'lib, mana полный avograflari bor ekan, isitar ekan, sovutar ekan. O'zi 500 ming yurgan ekan, yangi motor bosilganiga 47 ming yurib qo'yibdi akamiz. Diska holatlari o'ta tiniq holatda, mana ko'rishinglar mumkin. Orqa qismlari ham ko'paychib o'tiradigandaqa, mana ko'rishinglar mumkin. Ularni ham anaqalari bor, sinamandalar. Ha, buni bo'ladi. Holati o'ta a'lo darajada turibdi, mana тонировка lar ham tortilib qo'yilgan. Nechi pul deyapsiz aka endi? Buni 11,5 mingga. Seni kanalingdan chiqsa 11 mingga beraman. Yoqilg'isi qanaqa endi buni? Benzin 8 ta rasxod. 8 ta rasxod bilan obunachilar, mana turish holati dikirgina turibdi, mana Andijon bozorida. Nomeringizni aytib qo'yasiz endi aka? Nomeringizni aytib qo'yasiz? Bor. 33lik. Ha. Eshitilyaptimi? Ha. 33lik 178 0071. Bo'ldi, ko'rib telefon qilishadi obunachilarim. Mana obunachilar, sizlar bilan Mercedes 210 turish holatlari dikirgina, salon holatlari o'ta chiroyli holatda turibdi ekan, mana ko'rishinglar mumkin. Andijon viloyati Salon чехол polilari ham zavodskoy, aynalari, тонировка, ruxsatnomalari, orqalari mana вообще zo'r holatda ekan, rullari ham, avograflari ham ishlaydi, aynalar barda oldida. Mana orqa qismlari minaman olib, minaman degan akalarga ekan, mana balon diska holatlari ham mana chiroyli holatda ekan. O'zinglar ko'rib baho berishinglar mumkin. Mana orqa holatlari ham o'ta zo'r holatda turibdi ekan mana. Tog'a, nechi pul deyapsiz endi buni? 7,5 deyapti ekan. Meni obunachilarimdan kelsachi, nechi pul kami bor? Nomeringizni aytib qo'yasiz. Tog'a, nomeringiz? 50 Hı? 222 220 07 80. Yurgani 210 ming yurgan ekan. Yoqilg'isi qanaqa buni? Yoqilg'isi Metan gaz ekan. Metanga yurar ekan.